Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qaal innama yakhshallaha min 'ibadihil 'ulama. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad alladzi qaal al 'ulama warasatul anbiya wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa in syi'ta ja'altal hazna sahla biqudratika ya arhamar rahimin. Allahdan bandalari ichida faqat olimlargina qo'rqurlar deb marhamat qilgan Alloh haq subhanahu va taologa hamd va sanolarimiz bo'lsin. Olimlar payg'ambarlar vorislaridir degan payg'ambarimiz, habibimiz, bu dunyoda hidoyatchimiz, oxiratda shafoatchimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga, u zotning ahli baytlari va barcha sahobalariga Allohning salovati va salomlari bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram ustozlar, aziz mehmonlar, ahli ilm, talibi ilmlar. Fazilatli Ramazon oyining fayzli kunlarida ustozimiz, fazilatli Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh hazratlari asos solgan ushbu ilm ma'rifat maskaniga xush kelibsizlar. Alloh taolo qadamlaringizga hasanatlar yozsin. Boshimizda soyabon bo'lib turgan Ramazon sharifni muborak va fayzli qilsin. Bu oyda qilayotgan ibodatlarimiz, tutayotgan ro'zalarimizni qabul aylab, gunohlarimizni afv aylasin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'zlari saxovatda tengi yo'q inson edilar. Xususan Ramazon oyida saxovatlari shamoldek jo'shib ketardi. Ushbu go'zal sunnatga muvofiq ravishda ustozimiz shayx hazratlari ham Ramazon oyiga o'zgacha bir tayyorgarlik ko'rar. Bu oyda xalqimizga yangi-yangi kitoblar, ma'ruzalar, suhbatlar taqdim qilardilar. Bir so'z bilan aytganda, Ramazon tuhfalari mavsumini boshlar edilar. Ustozimiz nafaqat o'zlarini, balki barchamizni bu oyda har doimgidan ko'ra ko'proq jiddujahd qilishga undardilar. Ramazonda solih amallarni ko'proq qilib, bu oyning g'animat fursatlaridan unumli foydalanib qolishga chaqirardilar. Ana shu xayrli an'anaga muvofiq ravishda Hilol nashr matbaa nashriyoti har yili Ramazon oyida xalqimizga ustozimizning yoki u kishining safdoshlari, shogirdlarining yangi-yangi kitoblarini, yangi-yangi mahsulotlarini tuhfa qilib kelmoqda. Bu yil ham nashriyotimiz ushbu an'anaga sodiq qolgan holda Ramazon oyini munosib kutib olish maqsadida qator mahsulotlarimizga chegirmalar joriy qildi. Bir necha kitoblarni qayta nashr qilib siz azizlarga taqdim qildi. Bugun esa Ramazon oyining fayzli barakotidan ko'proq bahramand bo'lish maqsadida yana ikki yangi kitob taqdimotiga jam bo'lib turibmiz. Inshaalloh bugun taqdim qilinadigan kitoblarning birinchisi ustozimizning so'nggi kitoblaridan biri bo'lmish Qur'on va sunnatdagi ilmiy mo'jizalar nomli asar bo'lsa, ikkinchisi ustozimizning farzandlari Muslimat uz sayti hamda Bint Sodiq axborot kanalining mudirasi Odinaxon Muhammad Sodiq tarjima qilgan ajoyib asar. Buyuk ruhiy tarbiya ulamolaridan biri Imom G'azzoliyning Ayyuhal Valad, ey farzand nomli kitobidir. An'anamizga binoan taqdimotimizni Xayrul kalam kalamulloh bo'lgan so'zlarning eng ulug'i bo'lmish Alloh taoloning kalomini tilovat qilish ila boshlaymiz. Qur'on tilovat qilib berishni Bahodir qorakamizdan iltimos qilamiz. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ إِذَا أَنْتُمْ بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين پروردگار اوقنگان آیت کریمه‌لردن حاصل بولگان صحابلردن بچه‌لرمزدن امید قلب یادگن اولوغلارمز Alal xusus ustozimizni Alloh ruhoniyatlarini bahrman deyladi. Hammalarni g'ariqa rahmat, shoyistay jannat eylasin. Alloh kalomining sharofatidan bu majlisi xayrni, fayzini, xayrini yanada ziyoda eylasin. Sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmat. Endi bugun taqdimot qilinayotgan asarlar haqida umumiy ma'lumot berish uchun so'zni ustozimizning merosxo'ri Islom uz portali va Hilol nashri matbaa nashriyoti rahbari Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf jome masjidi imom xatibi Ismoiljon domlaga beramiz. Marhamat domla. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin vassalatu vassalamu ala ashrofil mursalin سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز bugungi yig'ilishimizning mehmonlari ustozlar ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari asos solgan Hilol nashr matbaa nashriyot majmuasiga xush kelibsiz. Hazratimiz Ramazon oyini shukuhini yanada orttirish, Ramazon oyini musulmonlar uchun yanada quvonchli qilish, ilm ma'rifat oyi qilishlik maqsadida aytib o'tilgandek, bu oyda yanada
ilmiy majlislarni ko'payishi, ilmiy asarlarni taqdim qilishini yo'lga qo'yib ketganlar. Alloh u kishini o'zini o'z rahmatiga olsin. Bugungi bu yilgi Ramazonimiz ham har yilgi Ramazonlar kabi tuhfalarga boy Ramazon bo'ldi. Tuhfalarni eng asosiysi Allohning marhamati va fazli bilan bu yil Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining nomlaridagi masjid va ilmiy ma'rifiy majmuaning ochilishi bo'ldi. Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Mana kecha juma kuni hammangizga ma'lum, davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev janoblari bu majmuani kelib o'zlari ochib berdilar. Alloh taolo bu majmuani hammamiz uchun muborak aylasin. Bu majmuani oxiratgacha musulmonlarga ziyo tarqatadigan, ma'rifat tarqatadigan bir mayoq bo'lishligini o'zi nasib qilsin. Dinga, shariatga xizmat bo'lishligini Alloh taolo o'zi hammamizga muyassar aylasin. Hazratimizni taqdirlash bilan birga prezidentimiz butun musulmon ulamolarini yurtimizda dinga, shariatga xizmat qilganlarni taqdirladilar desak mubolag'a bo'lmasa kerak. Hazratimiz boshlab bergan an'anaga binoan bugungi kunda u kishini o'zlarini qalamlariga mansub bo'lgan yuqorida zikr qilingan Qur'on va sunnatdagi ilmiy mo'jizalar kitobi bilan u kishini farzandlari singlimiz Odinaxon Muhammad Sodiqning qalamlariga mansub bo'lgan, ya'ni tarjima qilingan kitob Abu Hamid G'azzoliy Shayxul Islom rahimahullohning Ayyuhal Valad kitobini bugungi kunda taqdimotida yig'ilib turibmiz. Albatta bu ikki kitob ham talabalar ilmlar uchun juda manfaatli kitob bo'ladi degan umidimiz bor. Qur'on va sunnatdagi ilmiy mo'jizalar ham undan keyingi Ayyuhal Valad ey farzand kitobi ham dinimizni, shariatimizni o'rganishdagi yana bir pog'ona bo'ladi degan umiddamiz. Alloh taolo bu qilingan ishlarni hammasini ustozimiz, padaru buzrukorimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlariga sadaqa-i joriya bo'laroq yozilishligini nasib qilsin. U kishining davomchilari bo'lgan, safdoshlari bo'lgan bu yerda ulug' ustozlarimiz o'tirishibdi. Hazratimizning shogirdlari, farzandlariga bu kishini boshlab ketgan ishlarni munosib davom ettirishda Alloh o'zi yordamchi bo'lsin. Bu ishlarni davom ettirishda o'zi kuch-quvvat ato qilsin. Bu yerga yig'ilgan, qadam bosib kelgan mehmonlarimizni qadamlariga Alloh taolo ajr va hasanotlar yozsin. Bugungi yig'ilishimizni o'zini roziligi uchun, o'zini xolis vajhi uchun bo'lgan yig'ilishlardan bo'lishligini nasib qilsin. Bu yig'ilishni barakotli, xayrli bo'lishligini, hammamiz uchun manfaatli bo'lishligini Alloh o'zi ta'minlasin. Alloh o'tganlarimizni hammalarini ruhlarini shod bo'lishligini nasib qilsin. Qolganlarimizni o'zini hidoyatida, to'atida, ibodatida yurish baxtiga muyassar qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat domla, Alloh taolo ilmiy faoliyatingizni bardavom qilsin. O'zi kuch-quvvat ato qilsin. Yangi boshlagan mas'uliyatli ishingizda Alloh taolo o'zi madadkor bo'lsin. Azizlar, navbatdagi taqdim qilinadigan kitobchamiz o'zi jussasi kichik bo'lsa-da, olam-olam ma'nolarini o'zida jam qilgan asardir. Ushbu kitobni taqdim qilib berishini Hazrati Ali Jami masjidi imom xatibi ustozimiz Salohiddin domladan iltimos qilamiz. Marhamat ustoz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. O'tgan yili fevral oyida umra safarida edik. Yigitlarimiz ham hujralarimiz telefonlarini ochishdi. Telefonlarida yangilik
mamlakat rahbarlari shu hazrat nomiga qurilgan masjidga tashrif buyurganlar. U joydagi suhbatni, u joydagi gaplarni hammamiz ko'rganmiz oynai jahonda. Biz o'sha joyda ko'rib juda qattiq hayajonga tushganmiz. Chunki butun xalqimiz kutgan holat edi. Ana shu kutilgan xushxabarni ko'rishni Alloh nasib etdi. Umra bir xursandchilik bo'lsa, u biz uchun ikkinchi xursandchilik edi. Dinimiz ta'limoti anzilun nasa manazira. Odamlarni o'zlarining o'rniga qo'ying. Ustozni o'zlarining o'rinlariga qo'yildi. U kishiga yuksak hurmat, ehtirom bajo keltirildi. Ko'p xursand bo'ldik. Mana bir yil o'tib, mamlakat rahbarlarining tashabbuslari, orzulari ro'yobga chiqdi. Jami qad ko'tardi. Bir masjid qurilsa, yerning bir chekasida, yerning narigi chekasidagi musulmonlar uchun bayram bo'ladi. Butun dunyo musulmonlari uchun bu bayram. Alloh taoloning marhamati va ba'zi insonlar ana shu xayrlishga sababchi bo'ldilar. Alloh taolo bu masjidni butun xalqimiz mo'min musulmonlarga muborak aylasin. Unda kim xizmat qilgan bo'lsa va yurtboshimiz tashabbuslari ko'rsatilgan ehtiromlari uchun Alloh taolo huzurida ulug' ajr savoblarni o'zi nasib etsin. Va bu joy ilm ma'rifat joyi, xalqqa to'g'ri yo'l ko'rsatadigan joy, hidoyatni ko'rsatadigan ulug' maskan bo'lishini Alloh nasib etsin. Yana bir xursandchilik, mana ukamiz Ismoiljon shu yerga imom xatib bo'ldilar. Avvalambor tabriklaymiz, muborak bo'lsin. Alloh taolo kuch-quvvat ato etsin. Xalqimiz sizdan ko'p manfaatlarni olishini Alloh nasib etsin. Endi mavzumizga qaytadigan bo'lsak, Muhammad Sodiq ustozimizni karimalari, singlimiz Abu Hamid Muhammad Al-G'azzoli At-Tusi rahimahulloh kitoblarini tarjima qilibdilar. Abu Hamid Al-G'azzoli bu kishi ko'p ilmlarni egallagan, ko'p ilmda dunyo ahliga, musulmonlarga ustozlik qilgan zot. Ibn Sino Farobi to'g'risida gapirilsa, eshitganlar ikkita faylasuf deb zikr qiladilar. Imom al-Buxoriy va Muslim to'g'risida gapirsalar, muhaddislarning sultoni deb zikr qiladilar. Imom G'azzoli to'g'risida gapirsalar, u kishini bitta jihatga bog'lamaydilar. Chunki ilmdan ko'p nasib olgan zot edilar. Ham faqih, ham usul olimi, ham kalom olimi, ham mantiq, ham faylasuf, ko'p ilmlarni egallagan ulug' zot va ruhiy tarbiya ustozlari, mashoyixlardan bo'ladilar. Hijratni 450 yili Tus shahri yaqinidagi G'azzola degan qishloqda tavallud topganlar. Tus Eronning hududidagi bir shahar. Ko'p yashaganlar yo'q, bor yo'g'i 55 yoshga kirgan ekanlar. 505 yili vafot etib, ana shu Tus shahrida dafn qilinganlar. Ko'p mo'min musulmonlar uchun xizmat qilib, ularga ko'p asarlarni, muallafotlarni qoldirganlar. Ihyo ulumiddin. Butun dunyoning musulmonlari u kitoblarini sevib o'qiydi. Ko'p tillarga tarjima qilingan. Alhamdulillah bizning tilimizga ham ba'zi juzlari, ba'zi boblari
tarjima qilinib xalqimizning qo'liga yetib bordi. Xalqimiz Ihyo ulumuddinni ba'zi bir kitoblarni o'qishlik baxtiga musharraf bo'lgan. Ana shu kitoblardan, risolalardan bir kichkinagina risolalari bor, Ayyuhal Valad degan, ey farzand degan. Buni boshqa nomlari ham bor, Ayyuhal Valadul Muhib, ey sevgili farzand. Yo Ar-Risolatul Valadiyya degan nomi ham bor. O'zi kichkinagina risola. Bu risolani yozilishining sababi shogirdlari Zainuddin, Shayx Zainuddin degan yetuk shogirdlardan o'tgan ekan. U shogirdlari ustozning oldida ko'p ilmlarni o'tkazgan, kitoblarni o'qigan, olimlik darajasiga yetishib qolgan zot bo'lgan. Bir kun bir fikr kelib qoldi. Shuncha ilm o'qidim. Bu o'qigan ilmimni qaysi manfaatli va qaysi menga manfaat bermaydi? Alloh taolodan so'rayman, o'sha manfaatlisini menda qoldirsin. Chunki payg'ambarimiz alayhissalom manfaatsiz ilmdan panoh so'raganlar. Menga dunyo oxiratimda manfaati beradigan bo'lsin. Va shunday bir ichlarida turtki hissiyot paydo bo'ladiki, ustozlariga bir murojaat qilish. Ustozlari Abu Hamid G'azzoliga maktub yozadilar. Menga nasihat qiling. Deb ba'zi masalalarni so'raydilar. Va ana shu nasihatlari yozma ravishda bo'lishini xohladilar. Shoyat ana shu yozgan narsalarni umrlarini oxirigacha yonlarida saqlab, birga bo'lib ana shu narsalarga amal qilib o'tsalar. Ustoz u kishining takliflarini rad qilmadilar. Abu Hamid al-G'azzoli u kishiga ana shu risolani yozdilar. Ayyuhal Valad nomli risolani. Ey farzand degan. O'zi juda ham kichkinagina risola, lekin ko'p manfaatli jihatlari mo'min musulmonlarga juda ham ko'p. Bu tarbiyaga bog'liq risola. Tarbiya hamma zamonda eng dolzarb masala bo'lgan. Tarbiya to'g'risida kitob eng ko'p yozilgan kitob desak adashmaymiz. Va tarbiya to'g'risida dunyoning oxirigacha yana kitoblar yozilaveradi. To'xtamaydi. Har bittasini o'zini uslubi bor. Har bir olim tarbiya to'g'risida kitob yozgisi keladi. Chunki har bir olim payg'ambarimiz alayhissalomning merosxo'ri tarbiyachi hisoblanadi. Payg'ambarimiz murabbiy edilar. Singlimiz ham aynan ana shu yo'ldan borib Imom G'azzoliyning Ayyuhal Valad risolalarini, kichkinagina risolalarni qo'llariga olib, tarjima qilib, buni chop qildilar. Ana shu katta xizmatga Alloh taolo muvaffaq qilibdi. Avvalambor tarjimonga bu qilgan ishlari muborak bo'lsin, xayrli bo'lsin va bu ishdan xalqimiz ko'p manfaat olmoqligini Alloh nasib etsin. Ba'zi bir qo'lga bu risolani olib shunday fikrlar paydo bo'ldi. Imom G'azzoli nasihatni boshlaganlarida nasihatning manbai Rasululloh sallallohu alayhi va sallam durlar deb boshlabdilar. Bu o'rinda juda ham katta ibrat bor. Senga men nasihat qilaman demadilar. Nasihatni Rasululloh qiladilar. Manba ul janobga borib taqaladi deb Rasulullohga vasila qilyaptilar. Hammamiz uchun katta ibrat. Hayotimizda kim bo'lishdan olim qat'iy nazar ana shu haqiqatga tan berdi. Men nasihat qilaman, men nasihatimni eshit demadilar. Birinchi aytgan iboralari nasihatning manbai Rasululloh dedilar. Hammamizga ibrat. Uchta asosiy mavzuni ko'targanlar meni miqyosim o'lchovim bo'yicha amalni amal ilmga amal qilish masalasi. Shunday iboralar keladi.
amalni tark qilganlarga Allohning hujjati ta'kidliroqdir. Ilmiga amal qilish masalasi. Eng muhim masala. Ilm nima uchun o'qilinadi? Nima uchun olinadi? Ilm amal qilish uchun olinadi. Agar amal qilinmasa, u ilmning manfaati yo'q. U ilm bandaning o'ziga zarariga hujjat bo'lishi mumkin. Shunday dahshatli narsaga aylanadi. Ashaddu nasi azaban yawmal qiyama alimun lam yanfa'uhu Allahu bi'ilmihi. Payg'ambarimiz alayhisalom qiyomat kuni eng og'ir shiddatli azob bilan azoblanadigan kishi olimdir. Ilmidan Alloh taolo unga manfaat bermadi. Bu juda og'ir holat. Ana shu hikmatlarida, so'zlarida, nasihatlarida amal qilishga buyuryaptilar. Manfaat faqat ixlosdadir. Undan boshqa hamma narsa bir kun kelib tugaydi degan nasihatlari bor. Manfaat faqat ixlosdadir. Nima degani? Qilingan amalda ixlos bo'lsa, o'sha amal manfaatli amal bo'ladi. Agar amal ixlosdan judo bo'lsa, u amalga savob berilmaydi. Ixlos nima? Ixlos qilingan amalni xolis Alloh uchun qilish. Xolis Alloh uchun qilinmasa, u amalda savob yo'q. Demak, amalni qilganda ham ana shu shartga rioya qilish kerak. Ulamolarimiz qilinadigan solih amalni ikkita rukni bor dedilar. Birinchisi ixlos, ikkinchisi sunnatga va shariat ko'rsatmasiga muvofiq qilish. Ana shu ikkita rukn bo'lsa amalda amalning manfaati bo'ladi, amalga savob olinadi. Ey farzand, ilmga amal qilish vojibdir. Ilmga amal qilish vojibdir deb nasihat qildilar. Amalsiz ilm foyda bermaydi. Amali bo'lmasa ilm foyda bermaydi. Bir chiroyli misolni keltiribdilar. Bir odam sahroda ketayotib, qo'lida, yonida, imkoniyatida bir 10 ta qilichi bor o'tkirlangan va boshqa qurollari ham bor. Oldidan bitta katta kuchli bahaybat sher chiqib hamla qilib qoldi. Haligi odamning quroli qinida ishlata olmadi. Tasavvur qiling qanday holatga tushadi. O'zini himoya qila olmadi. Ya'ni buning misoli ilmi bor va amal qilmagan. O'qigan 100 minglab masala biladi va o'qitgan o'zida amal yo'q. O'zi manfaat ola olmadi. Xuddi boyagi yonida qilichlari osilgan odamga o'xshaydi. Ikkinchi masala kitobda urg'u berilgan, yoritilgan masala tasavvuf haqidagi tushuncha. Bugungi kunda xalqimizga juda ham zarur bo'lgan masala. Tasavvuf masalasida tushunmovchilik, yanglish fikrlar juda ham ko'p. Bid'at, xurofatga mamlakat to'lib ketgan. Shuning uchun ana shu masala ham bugun kelib yetilib pishib bo'lgan. Ulamolar u masalani yaxshi bilib, anglab, xalqqa tasavvuf nima ekanligini ozgina bo'lsa ham tushunchasini berib qo'yishlari kerak. To'g'ri tasavvuf, to'g'ri yo'lni bu masaladagi to'g'ri yo'lni anglatib qo'yishlari bugungi kunning dolzarb masalalaridan. Qancha odamlar adashib yuribdi. Nima qilayotganini o'zlari bilmaydi. Ana shu masalaga ham ozgina tegib o'tganlar. Shariatga ergashilmasa, ilm ham amal ham zalolatdir. Ilm ham amal ham zalolatdir. Shariatga ergashilmasa, demak tasavvuf shariat doirasida bo'lsin degani. Ko'r-ko'ron ergashib ketilavermaydi. Kim fiqni o'rganmay turib tasavvufga kirsa zindiq bo'libdi dedilar. Kim fiqni o'rganmay turib, kim shariatni o'rganmay turib tasavvufga kirsa zindiq bo'ladi. Zindiq degani ko'rinishi musulmon, lekin ichida musulmon emas. Qalbida musulmon emas. Demak, ilmsiz tasavvufga kirsa, ana shu holatga tushib qolishi mumkin. Bu juda ham dahshatli bu.
Solikka 4 narsa vojib. Solik degani o'sha tasavvuf shayxlaridan, ustozlaridan bir ustozni ustoz deb u kishining xizmatlarini qilib, u kishidan ilm o'rganadigan, yo'l-yo'riq o'rganadigan kishini shu tasavvufga kirgan kishini solik deydilar. U kishiga 4 narsa vojib debdilar. Birinchisi to'g'ri e'tiqod. Birinchisi to'g'ri e'tiqod. E'tiqod to'g'ri bo'lishi kerak. Ikkinchisi xolis tavba. Xolis tavba nima? Xolis tavba o'sha gunohga yana qaytmaslik. Uchinchisi husumatlashgan kishilarni rozi qilish. Ba'zi odamlar bilan arazlashgan bo'lsa, kelishmay qolgan bo'lsa, ulardan rozi rizolik olsin. To'rtinchisi Allohning buyruqlari ado etiladigan darajada shariat ilmini o'rganish. Demak, ko'r-ko'ronalik bilan solik yurmaydi. Tasavvufda yurmaydi. O'ziga yarasha kerakli nima? Farzi ayn bo'lgan ilmi sohibiga aylanish kerak. Tarbiyachi ustoz shayx kerak. Solikka kim kerak? Solikka shayx kerak. Shayxning shartlari va alomatlari solikning murabbiyga odobi. Yo'l boshlovchi o'sha tasavvuf tariqati shayxini alomatlari va u kishining odoblari va u kishining shartlari to'g'risida aytilgan. Va u kishining oldida solik muridlari qanday odobda bo'lish kerak? Ana shu masalani ko'targanlar. Yana bir masala yoritilgan, u masalalarga vaizga nasihat deb nom qo'ydik. Vaz qiluvchi odamga nasihat. Vaizning maqsadi odamlarni to'atga yaqinlashtirib, ma'siyatdan uzoq qilishdir. Demak, vaizning niyati, maqsadi ana shunday ulug' bo'lish kerak. Odamlarni nima? To'atga yaqinlashtirib, ma'siyatdan uzoq qilish. Boshqa maqsadi bo'lmaydi vaizning. Noxolis kishining va'zi aytganga ham, eshitganga ham ofatdir debdilar. Noxolis vaizning va'zi aytganga ham, eshitganga ham ofatdir debdilar. Aytgan va'z aytgan odamga ham manfaat yo'q. Eshitgan odamga ham manfaat yo'q. Nega? Chunki unda xolislik yo'q. Mana bu biz yuqorida hozir kitobdan, risoladan keltirgan ba'zi bir namunalarini eshitib, ozgina taammul, tadabbur qiladigan bo'lsak, bu risola yosh bolalarga yozilgan risola emas ekan. Bu risolani o'qib tushunish uchun ilmli bo'lish kerak. Buni hamma ham o'qib tushunib ketavermaydi. Bu risola bugungi kunda oddiy namozxondan tortib to imomning darajasigacha hamma o'qiydigan risola ekan. Hammamizga zarur bo'lgan ta'limotlar mujassam. Biz kim? Biz va'z qilamiz. Va'z qanaqa bo'lishi kerak? Biz kim? Biz ozgina ilmimiz bor. Ilmli odam qanday bo'lishi kerak? Hammasi aytilgan. Demak, bu risola biz uchun ekan. Bugun bu risolaga yana qayta aytamiz. Oddiy namozxondan to imom xatibgacha hammalari foydalansa bo'ladi. Ayniqsa ahli ilmlar bundan ko'proq foydalanishlari kerak. Chunki ahli ilmlar bu risolada oladigan narsalari juda ham ko'p. Ahli ilmlarning bugungi kunda zimmalaridagi eng katta mas'uliyat ibrat bo'lish masalasi. Bizning xalqimiz islom nima menga ko'rsat desa, imomni ko'rsatar. Islom mana shu deydi. Bizning xalqimiz ana shunday ixlos bilan dinga qaraydi. Mana shu odam islom deydi. Demak, ahli ilm Islomning jonli namoyondasi. Biz bugun ana shu narsani ko'rsatishimiz kerak xalqqa. Bizning yurishimiz, turishimiz, gapirishimiz, o'zimizni tutishimiz hammasi xalqqa ibrat. Al uswatu khayru murshidin.
Vaz aytish, nasihat qilish boshqa, lekin ko'rsatish boshqa. Ko'rsatishda manfaat ko'proq bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisalomni tarbiyadagi eng katta natijalari shuning orqasidan kelgan. Payg'ambarimiz ko'rsatganlar. Shuning uchun Alloh taolo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ba tahqiq sizlarga Rasulullohda go'zal namunalar bor dedi. Sahobalar payg'ambarimizdan ko'rib qilganlar. Nima aytgan bo'lsalar o'zlarida ana shu narsa mujassam bo'lgan. Demak, natijaga erishish uchun bugun ahli ilmlar ana shu narsani o'zlarida namoyon qilishlari kerak. Mana shu islom bo'ladi. Degan narsani ko'rsatishlari kerak. Albatta natija bo'ladi. Xotimasida Imom G'azzoli aytadilar: "Ey farzand, xotima va duoga quloq sol. Men bu bo'limda sening iltimoslaringni yozdim. Shunday ekan, ularga amal qilgin. Hamda solih duolaringda meni yodga olgin." Mana bu joyda katta bir shogirdlariga duo qilganingda meni esla deyaptilar. Payg'ambarimiz alayhissalomdan Hazrati Umar roziyallohu anhu izn bersangiz umraga borsam dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom ashrikna fi duoiki ya axi. Ey birodarim, borganingda duolaringda meni sherik qil dedilar. Payg'ambarimiz ummatning bir vakilining duolariga muhtojmidir? Bunda katta ibrat bor. Ana shu yo'ldan yurdilar. Men senga aytdim, nasihat qildim, seni men duolaringni esla. Mendan so'ragan duoingni esa sahih hadislardagi duolardan qidir. Menga duo qiling debsa, duoni payg'ambarimizning hadislaridan qidir. Katta odob bor. Quyidagi duoni vaqting bo'lganda xususan namozlardan keyin o'qiyin deb u kishiga shogirdlariga duolarni ta'lim berdilar, haqlariga duo qildilar. Oxiri kitob risola ana shu duolar bilan yakunlanadi. Juda ham tarjimonimiz, sinimiz mohirona, chiroyli va tushunarli lo'nda xalqni tilida tarjima qilganlar. Inshaalloh yana qayta aytamiz. Bu risola xalqimizga ko'p manfaatli risola bo'lishidan umidvormiz. Alloh taolo o'z nasib etsin va tarjimonga va butun xalqimizga bu risolani Alloh muborak qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat ustoz. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh o'z ilmiy isbotini topgan mo'jizalar haqida to'plangan ma'lumotlarini jamlab Qur'on va sunnatdagi ilmiy mo'jizalar nomli kitob yozganlar. Ushbu kitobni taqdim qilib berishni Toshkent viloyati bosh imom xatibi Xayrulloh domladan iltimos qilamiz. Marhamat domla. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muhtaram ustazlar, aziz qadirdonlar. Yaratganga hamdu sano shukronalar bo'lsin. Muborak oylarni sultoni Ramazon-i Sharif oyida fayzli makonda sizlar bilan didor ko'rishtiribmiz. Alloh didorimizni muborak aylasin. Shu jumladan bugungi tadbirga tashrifi qudum qilgan opa singillarimizni ham qadamlariga hasanot. Alloh taolo bu kunlarni savobi samaralariga bekamu ko'z ega qilsin. Haqiqatan yuqorida mana ustozlarimiz ta'kidlaganlariday Ramazon-i Karim bu yil har doimgidan ham ko'ra fayzli, barakotli, mu'minlarga manfaatli ekanligini biz har kuni bo'layotgan yangiliklardan bilib turibmiz. Avvalo suhbatimiz avvalida zikr qilingan marhum shayx ustozimiz Hazrat nomiga barpo etilgan masjid va
ilmiy majmuani Alloh muboraklik qilsin. Va u joyda ustozimizning farzandlari imom xatib bo'lib tayinlanishlari yana xursandchilik ustiga xursandchilik bo'ldi. Alloh xayrli qilsin. U kishining yonlarida munosib yo'ldosh bo'ladigan, munosib birgalikda xizmat qiladigan Bahodir qorakamni ham noyib bo'lishlari bizni juda ham xursand qildi. Alloh xayrli qilsin. Bir-birlariga faqat yaxshi ishlarda hamkor bo'lishlarini Alloh muvaffaq aylasin. Va yana xursandchilik ustiga xursandchilik yaqinda bizi qo'limizga yetdi. Ustozimiz asos solgan mana shu tabarruk maskanda musulmonlar uchun yana bir diniy ma'rifiy ijtimoiy adabiy Hilol nomli jurnal ham mana ta'lif etildi. Alloh taolo bu jurnalni ham hammamizga manfaatli bo'lishini o'zi nasib etsin. Bu oynomani varaqlar ekanman bir necha yillar oldin, aniqrog'i mustaqillikning ilk davrlarida o'sha ilgarigi Sovet Sharqi musulmonlari, undan keyin Mavaraunnahr musulmonlari jurnali bo'lgan edi. O'sha paytdagi jurnaldagi fayz, ta'sir ichidagi maqolalar joylashuvi va hokazo shu narsa ko'z oldimga keldi beixtiyor. Ilohim, ana shunday barcha mu'minlar intiqib, intizor bo'lib kutib olib o'qiydigan manba bo'lishligini hammamizga Alloh taolo nasib aylasin. Endi bugun taqdimotiga jam bo'lganimiz mana Ustoz Salohiddin domla hozir Ey farzand nomli kitobni chiroyli taqdim qilib hammamizga batafsil tushuntirib berdilar. Hammamizga manfaatli bo'lsin. Alloh taolo kitobga bo'lgan muhabbatimizni o'zi ziyoda aylasin. Endi navbatdagi mana Akmaljon aytganlaridek ustozimizning umrlarini oxirgi paytlarida yozilgan Qur'on va sunnatdagi ilmiy mo'jizalar kitobi. Mana shu kitobning demak taqdimoti. Bu kitob fazilatli shayx rahimahulloh ustoz hazratlaridan xalqimizga navbatdagi tuhfa bo'ladi. Ayni Ramazoni Karimda ilohim sadaqai joriya bo'lsin. Tom ma'noda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga merosxo'r bo'lgan ilmlar bog'idagi ulkan mevali daraxtning yana bir hosilidan barchamiz bahramand bo'lib turibmiz. Ushbu kitob ham hazratning bedor o'tkazgan tunlarining bir natijasi hisoblanadi. Rivoyat qilinadiki, yurva anna Ahmad ibn Hanbal lamma ra'ahu ahadu avladihi min qiyamihi al-layl bis-sahar ala al-istimrar qala lahu. Rivoyat qilinadiki, Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhi mudom kechalarini bedor o'tkazishlarini ilm bilan ibodat bilan mudom o'tkazishlarini ko'rgan farzandlaridan biri otalariga shunday dedi. Mata tastarihu ya abati. Ey ota, siz ham qachon dam olasiz? Qachon bir rohat qilib dam olasiz? Deb otalariga shunday savol berdi. Shunda Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhi aytdilarki, astarihu indama tastaqirru qadamayya fi atabatil janna astarihu. Ya'ni dam olaman bolam, dam olaman. Qachon ikki qadamim jannat ostonasida qaror topganda men ham dam olaman dedilar. Demak, ana shu kechalarni bedor o'tkazishlikda u kishi ilm bilan, ibodat bilan mashg'ul bo'lishlari Allohning fazliga sazovor bo'lish, din islomni kengroq yoyish, kitoblar qoldirish va hokazo ana shunday so'zlarni niyat qilib u kishini aytgan so'zlari dam olaman, qachon ikkita qadamim jannat ostonasida qaror topganda dam olaman bolam deb javob bergan ekanlar. Men shuni qiyos qilmoqchimanki, umrlarini ilmga, islom ravnaqiga, musulmonlar manfaatiga sarf qilib jisman dunyodan o'tgan bo'lsalar-da, qoldirgan ilmiy meroslari bilan hayot bo'lgan ustozimizdan bu kitob yana bir samara hisoblanadi. Ushbu kitob muqaddima va 62 mavzuni o'z ichiga olgan. Bu kitobning yozilish sababini Hazrat muqaddima qismida keltiradilar. Ko'pincha odamlar Allohga ishonsa, payg'ambarga ishonsa, Qur'onga ishonaman desa, lekin nima uchun o'lgandan keyin qayta tirilishga ishonishmaydi kabi savollardan kelib chiqib, iymon va aqidaga bog'liq bir kitob yozilsa degan maqsad paydo bo'lgani ana undan keyin iymon o'sha keyinchalik bunday holatlarga sabab kishilar qalbida iymon mustahkam joylashishi
asosiy masala ekanidan kelib chiqib, Qur'on va sunnatdagi mo'jizalar haqida kitob yozish maqsadga muvofiq kelganini aytadilar va bu reja amalga oshganini uchun Allohga hamd va sano aytadilar. Azizlar, bu kitob o'quvchilar uchun, kitobxonlar uchun yanada tushunarliroq bo'lishi uchun dastavval Qur'on va sunnatning ta'rifi, Qur'on nozil bo'lishi, uning bayoniy va ilmiy e'jozi, Qur'on va sunnatdagi mo'jizalarni o'rganishga bo'lgan urinish kabi mavzularni keltiradilar. Kitobda haqiqatan Allohning qudratini namoyon qiluvchi dalillar bilan keltirilgan mo'jizalar haqida so'z boradi. Bu mo'jizalar tibbiyot, geografiya, kimyo, astronomiya, fizika, anatomiya, biologiya, zoologiya, geologiya kabi va bundan boshqa ko'plab fanlar sohasida bo'lib, ularning asosi Qur'on va sunnatda ekanligi. Asr saodatdan 1300-1400 yil o'tib, ba'zi olimlar tomonidan go'yo kashf qilingan ilmlar aslida Qur'oni Karimda birgina oyat bilan yoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hikmatli bir hadislari bilan ochiq va ravshan bayon qilinganini haqiqatini aytadilar mana shu kitobda. Undan keyin Qur'on va tabiat hodisalari haqidagi mavzular boshlanib, borliqdagi mavjudotlarning yaratilishi, ularning xossalari, ulardagi Allohning qudratini namoyon etuvchi mo'jizalarni bayoni keladi. Har bir mavzudagi masala Qur'on oyati va hadis shariflardagi buyuk dalillar asosida yoritilishi bilan birga mana shu sohada ilmiy tajribalar, ilmiy ishlar olib borgan alal oqibat bu ishlarning yakuni iymon keltirish bilan yakun topgan olimlar haqida ma'lumotlar beriladi. O'zlari g'ayriddin bo'lsalarda mana shu bir ilmiy tajriba asosida, ilmiy ishlar asosida bir qancha urinishlar qilib, axir oqibat buni asosi Qur'onda, hadisda bor ekanligini anglagach, o'sha g'ayriddin olimlarni bu ilmiy ishlarni yakuni iymon keltirish bilan yakun topganini kitobda Hazrat batafsil keltirib beradilar. Deyarli har bir keltirilgan mo'jizada ana shunday holat bor. Bu esa Hazratning ulug' diniy alloma bo'lishlari bilan birga dunyoviy ilmlar borasida ham benazir mutaxassis bo'lganlaridan darak beradi. Bu o'quvchida albatta o'qib ko'rgan har bir insonda mana shu narsaga, demak, xotiri jam bo'ladi. Masalan, mavzulardan birida o'sha Qur'on va tabiat bobidagi mavzulardan birida Qur'oni Karimdagi Ra'd surasidagi qisqa bir oyat keltiriladi. Astagfirullah billahi va kullu shay'in indahu bimiqdar. Sadaqallohu azim. Ya'ni har bir narsa uning huzurida o'lchovlidir. Biz bu oyat kalimani ko'p eshitgan bo'lishimiz mumkin, o'qib o'tgan bo'lishimiz mumkin, lekin uning mazmun mohiyatiga chuqur ahamiyat bermaganligimiz ko'pchiligimizda bu aniq. Sababi bitta misolni keltiradilarki, Hazrat bu kitobda biz olib turgan nafasimizni bir tafakkur qilaylik. Mana shu biz olib turgan nafas, havo, agar bu havo deyiladigan bo'lsa, buning 21% ni kislorod tashkil qiladi. Bu bir mezon, o'lchov asosida shunday Alloh taolo shuni xalq qilgan. Agar shu mezon 30%, 40-50% ga chiqquday bo'lsa, batamom borliqdagi muvozanat buzilib ketishini isbot qilib beradilar. Ya'ni qarangki, barcha jonzot kislorod bilan nafas olib, karbonat angidrid degan zaharli moddani chiqaradi. Lekin o'simliklar dunyosi aynan ana shu karbonat angidridni yutib kislorod chiqaradi. Agar ana shu belgilangan muvozanat ma'lum bir foizga buziladigan bo'lsa, yo o'simlik dunyosi yo nafas olib turgan insoniyatni hayoti zavol topishi mumkinligi. Buni shunday daqiq foizlari bilan o'lchovini joyiga qo'ygan zot Alloh subhanahu va taolo ekani va bu o'lchovini birgina oyat bilan isbot qilib berganini Qur'oni Karimda mana shu bayonini Hazrat aytadilar. Endi buni asrlar o'tib boya biz zikr qilgan dunyoviy fanlar, o'sha astronomiya, fizika deymiz, kimyo, boshqa fanlar rivojlanish natijasida olimlar buni hammasini sekin asta go'yo kashf qildilar. Mana shunday bo'ladi.
Lekin uning hammasining asosi Qur'oni Karimda bir oyatda mujassam ekanligini bilganlaridan keyin La ilaha illalloh bo'lib, subhanalloh bo'lib ularning kalimasi kim ekanligini unutib musulmon bo'lishdi. Mana shularni batafsil ma'lumotlari shu kitobda keladi. Jumladan ayniqsa onani vujudida farzand, homila paydo bo'lishi, uning shakllanishi, fi zulumati thalas oyati, uch qavat ko'zga ko'rinmas parda ichida farzand shakllanib borishi, mana shular haqida oyat va hadislardan shunday dalillar, shunday isbotlar keltirilganki, dunyodagi agar manaman degan tibbiyot darg'alarini da lol qoldiradigan darajadagi isbot dalillar batafsil keltirilgan. Mana shu oyat hadislardan keyin dunyoning Angliyada, Fransiyada, Amerikada eng mashhur ginekologlar, o'sha mutaxassislar shuni o'qib o'rganib, shuncha yillik kashfiyotimiz Allohning bitta oyatida mujassam ekan. Mening shuncha yillik umrim shunga sarf bo'ldi-yu, lekin Qur'onda bitta oyatda mujassam ekan. Shuni oldinroq bilib, shunga oldinroq iymon keltirsam bo'lmasmidi? Kabida orzu qilgan o'sha olimlarningda bu yerda ma'lumotlari keltirilgan mana shu kitobda. Yoki yana bir mo'jiza. 1884-yilga kelib, bundan 150 yil taqriban oldin 1884-yil Angliyada bir olim go'yoki kashf qildi barmoq uchlari insoniyatning barmoq uchlari bir-biriga o'xshamasligini. Alloh taolo Qur'oni Karimda shu oyatni zikr qilgan. O'sha barmoq uchlarida mo'jiza yaratishi, yaratganini Alloh taolo buni birgina oyat bilan bayon qilib qo'ygani va bir qancha g'ayri dinlarning islomga kirishiga sabab bo'lgani kabi nodir ma'lumotlar mana shu kitobda o'z ifodasini topgan. Qur'oni Karim yuqorida mana aytib o'tdilar, eng katta mo'jiza o'zi Qur'oni Karim. Asrlar, yillar davomida Allohning mo'jizalari kashf bo'lib boraveradi. Davriga yarasha, holatga yarasha. Xuddi shunday kitobning yarmidan sunnatdagi mo'jizalar haqida zikr qilinadi. Bunda qarangki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hikmatli hadis shariflari nechog'lik haqiqat ekani yorqin isbot va dalillar bilan keltirilgani musulmon bo'lmaganlarni ham hayratga solishi va bu hayratlarning yakuni iymon bilan yakun topgani haqidagi xabarlar kishini qalbini quvonchga to'lg'azadi. Shu bilan birga musulmon bo'lganimizdan g'ururlanish va yaratganga hamd aytishga undaydigan ma'lumotlar, ilm va bilimlar mujassam. Masalan, birgina xatnadagi foydalar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'sha sunnatdir, misvok ishlatishlik, xatna qilishlik, poklanish va hokazo mana shu uzun bir hadisni bir qismida xatna haqida so'z yuritganlar. Mana shu sunnat buning foydalari, buning tibbiy jihatdan va boshqa bir dunyo hikmatlarini mana shu mavzularning bittasida yoritib beriladi. Va bu eng qizig'i musulmon bo'lmagan tabiblar tomonidan e'tirof etilishi ham, demak, bu kitobning ichidagi qiymatni orttiradi. Yoki bo'lmasam hadislarda bayoni kelgan kundalik hayotimizda uchrab turishi mumkin ba'zi bir joylarda mana shu mahluqlar orasida itlar bor. Ana shu itlar tekkan idishni poklash masalasi. Qarang, shu hadis sharifni ham shu joyda keltiriladi. O'sha hadisning uzun bir hadisning yakunida it tekkan idishni qanday tozalash, uni yuvishlik, poklashlik va hokazo, shuni davomida avlahunna au ihdahunna bitturob. Mana shu 3 marta, 7 marta yuviladi, shundan bittasi avlosi uni tuproq bilan tozalash ekani. Va mana shu borada xorijlik olimlarni bu borada olib borgan tajriba. Bu tajribani qarangki, o'sha tekkan idishni bir necha kimyoviy ashyolar bilan, hali soda deymiz, poroshok deymiz, shunga o'xshagan narsalar bilan yuvib, oxirida yana uni mikroskopga qo'yib kuzatishsa, unda o'sha ko'zga ko'rinmas mikroblar, turli xil mana shunaqangi mavjudotlarni hali g'uj-g'uj bo'lib turganini kuzatadilar. Va bu tuproq bilan ishqalab yuvilganda toza bo'lgani, bu sunnatdagi bitta hikmat. 14 asr oldin
Ne bu ne kanki hazır gıdaka soda paraşok, kimyoy unsurlar ve hakaza bir ortası bulmagan bir paytda sünnette bir de tuprak bulan şunu hammasi poklanışını Peygamber aleyhisselam bayan kıp koyganları ve bu iş tecrübenin yakını haricdeki bir kança namusulman ahli ilimnin musulman buluş bilen yakın topkanı hakkıdaki haberler verildi. Hazretini her bir kitaplardaki halat bu kitapta hem kuzatıladı. Biz hamasını deyolmaymiz, baqadir imkon murojaat qilib kitoblarni tahsil qilib, ayniqsa meni o'zimda shunday holat bor, kitobni muqaddima qismi, xotima qismi, shu shunday joylarini ko'proq o'qishni harakatini ham qilaman, yaxshi ko'raman, chunki bu qismda bevosita inson hazrat bilan ham suhbat bo'lganday bo'ladi. Ustozning har bir asarini o'qigan kishi go'yo u kishi bilan suhbat qilganday bo'ladi. U kishi bilan birga o'tgan damlar, ilmiy suhbatlar, masjid va marosimlarda birga bo'lgan holatlar va har birimizda bor bo'lgan shirin xotiralar ko'z oldimizga keladi. Ana shu hislar chuqur bir sog'inchning shirin og'riqlari deb bilaman. Chunki bu joyga hozir mana yangi bino nargi xonada ko'p taqdimotlarda bo'lganmiz, ishtirok etganmiz. Mana shu minbar, shu qator o'rindiqlar o'rtasida hazratning viqor bilan salobat bilan o'tirishlari, kitob taqdimotlarida duolar qilib berishlari bizi yuragimizdagi har kunlik sog'inch mana shu narsa. Yuqoridagi aytgan so'zlarimning isboti chuqur sog'inchning shirin og'riqlari deganim kitobda hazrat hayotiy voqealarni keltirib ketadilar. Masalan, Zamzam mo'jizasi haqida so'z yuritganlarida shu kitobda bir hadis sharif ma uzamzam li mashuri balahu. Zamzam suvi nima niyatda ichilsa, ana shu maqsadga bo'ladi, shifo bo'ladi aytgan hadis shariflarida mana shu mo'jiza haqida so'z borar ekan. Ustoz ikkita voqeani keltiradilar. Birinchisi Andijonda 1968-yilda ustozning qiblagohlari padari buzrugvorlariga haj ziyorati nasib bo'lib, shu haj ziyoratidan musulmonlar uchun eng katta bir sovg'a salom nima? Hamma Zamzam suvini ko'taradi albatta. O'shanda ham xuddi shunday bo'lgan. Miqdor cheklangan, ozgina. Aytadilar-ki, shu kichkina bir dorini idishi bo'lardi, pensilin deb qo'yardik. Shuni idishiga yarim hoplam solib tarqatilardi. Yarim hoplam, 3-4 tomchi xolos u narsa dedilar. O'shanda bo'lgan voqea Andijonlik Munavarxon aka, Munavarxon nomli otaxon bilan bo'lgan bir voqea. Zamzamni o'shanda idishlarda tarqatib tursak dedilar, ikkinchi marta kunning ikkinchi yarimida ziyoratga kelgan Munavarxon ota kelib yana qiblagohga Hazrat, bu bizni zamzamimizni bermadingiz-ku deb qoldi. Ha, ertalab kelganingizda beruvdik-ku sizga o'sha idishda. Taqsir, uni uyga olbordim. Uyga olib, qarang, o'sha insonni kelinlarini tili chuchuk ekan. Shuni olib, 68-yildagi voqea. Kelin mana shuni bismillah deb, tahorat bilan, niyat bilan shifo deb ichkin, tiling ravon bo'lib ketadi deb kelinimga berdim. Endi ikkinchi marta u kishini hayajon bilan kelganlarining sababi. Haligi kelin tahorat qilib bismillah bilan shu zamzam suvini bir qultum 3-4 tomchi xolos. Shuni ichib chin ixlos bilan Allohdan so'rab duo qilganda bir necha daqiqada kelinni tili ravon bo'lib ketdi deydi. Shuning uchun o'sha nasibani kelinimga berdim. Endi o'zimga nasiba bering deb keldi kunning yarmida. Bu zamzamning mana shunday bir ilohiy bir Alloh taoloning bir mo'jiza baxsh qilib qo'ygan bir ne'mati ekanligini va boyagi hadisni haqiqati niyat bilan nima niyat bilan zamzam ichilsa ana shunga ravodir deganlarini isbotiga bitta misol. Ikkinchi voqeani aytadilar. Ustoz bu yerda hammamiz uchun hurmatli bo'lgan Zohidjon domla haj safaridan kelganlarida sayramga ziyoratga bordik dedilar. Shu asnoda har doim menga birga hamroh bo'ladigan u kishini qadirdon inilari, ukalari Muhammad Amin hoji akamiz haqida aytayaptilar. Doim tomoqlari og'rib, shu anginalari ishib, gohida gapirolmay, qon tuplab, mana shunaqa holat bo'lardi. O'sha onda ham xuddi shunday bemor bo'lib cho'zilib yotardi. Sayramga o'zimiz bordik, borib ziyorat qilib, shunda qadirdonimiz Zohidjon domladan shu ozgina zamzam bersangiz, Muhammad Amin hojini ozgina mazalari yo'q, shu kishiga olib borsam shifo bo'lsa, sayramdan zamzam ko'tarib keldim dedilar.
shuni berib, mana buni niyat qilib ichkin deb ukamga berib, oradan kunlar o'tdi, vaqtlar o'tdi, oradan yil o'tdi. Bir kuni so'rab inimdan shu tomog'ingiz og'rib bezovta bo'lib turardingiz. Hozir o'sha dard yaxshi bo'lib ketdimi deb so'rasam, aka, o'sha sayramga ziyoratga borganingizda zamzam suvini olib keldingiz. Shu niyat qilib shifo bo'lsin deb ichgan edim. O'sha oxirgi marta tomog'im og'rigani shu bo'ldi deb aytdi. Azizlar, bu nimadan darak? Boya ustoz bir so'zni aytib o'tdilar. Har bir ishda ixlos asosiy omil ekanligi. Niyatda, harakatda, ibodatda, ilmda, hammasida ixlos biz uchun eng zarur narsa ekanligini isboti bu. Biz zamzamni hozir ham ichyapmiz. Hozir ham ilgariga qaraganda 10 barobar, 100 barobar ko'proq olib kelib ichyapmiz. Lekin o'sha paytdagi 3 tomchi suvni shunday bir ichib, qarang, kelinni tili ravon bo'lgani, u qanday buyuk ixlos bilan ichildi ekan. O'sha davrda, o'sha kelinlarimizda, o'sha oilalarda zamzamning bir tomchisiga bo'lgan ixlos qanchalik ekan. Bu hadisni mohiyatidan kelib chiqib, nima niyatda ichilsa shunga ravo deyilgan hadisdan kelib chiqib, mana shunday holat. Ma'lumki, ko'pincha dunyoviy ilm egalari, o'qituvchilar, men o'zim pedagog bo'lganman, maktabda ishlaganman, har xil soha vakillari biror narsaga ishonishlari, osongina iymon keltirishlari juda qiyin kechadi. Ko'pincha mana shu kitobda ana shunday har bir narsaga ilmiy dalil, isbot talab qilaveradigan kishilarga kerakli dalillar keltiriluvchi ma'lumotlar bor. Bu joyda agar siz yaxshilab kitobni mana xudo xolasa bugun qo'lingizga olasiz, o'qib ko'rsangiz, tarixchi bilan bahs kerak bo'lsa, marhamat. Agar fizik olim bilan bahs boylash lozim bo'lsa, ham oyat hadis, ham g'ayrimuslim bo'lganlarning tajribalari, qarashlari, e'tiroflari. Agar siz tibbiyot mutaxassisiga iymondan, islomdan kerakli saboq berib qo'yaman desangiz, isbot dalil bilan hammasi. Agar siz kerak bo'lsa astronomga, bir o'sha falakiyot shunoslik ilm bilan shug'ullanadigan mutaxassisga ham kerakli dalil va hokazolarni. Endi suhbatim yakunida hozir ham hayot umrlar uzoq bo'lsin, Ped institutda ko'p yillar ishlagan To'raxon aka Nabiyev degan o'qituvchi bor, professor, hozir 80 yoshlarga borib qolganmisi kerak. Shu kishi bizga institutda dars bergan, Ped institutda. Bu 98-yillardagi holat. Ustoz haqida bir kun so'z ketib qoldi. Shunda u kishi talabalarga bir narsa aytib berdilar. Institutda bugun kunda o'sha dars yodimda. 90-yillar endi o'sha mustaqillikka harakat bo'lib, o'sha 90-yillarda oxiri 91-yillar boshi ustoz u paytda O'rta Osiyo va Qozog'iston diniy boshqarmasida muftiy hazrat edilar. Shunda institutda deydi, biz malaka oshirishga borganimizda Toshkentda deydilar, bir xonada bir suhbat, ma'naviy tadbir bo'layotgan ekan. Quloq solib kirdik, shunda din va dunyo haqida so'z ketib, o'sha diniy olimlar bilan dunyoviy olimlarni qaysidir mavzu yuzasidan shu bir qiyosiy shunaqa bir bahsi ketayotgan ekanda, bir munozara. Kirdim deydilar, o'tirdim. Shunda biroz vaqtdan keyin oppoq sallada viqor bilan shayx hazratlari kirib keldilar deydi. Kirib kelib, o'zlariga navbat yetgan paytda shu doska bor edi deydi, bor bormi yozadigan deb so'radilar deydi. Keyin hamma hayron bo'lib, bor bor mana chiqib doskani yarmiga bir narsa yozdilar. Boshidan boshlab yarmiga bir narsa yozib, u hammasi men ximikman deydi. Kimyo fan mutaxassisi edi u kishi. Ximiyoviy xossalardan bir formulani yozdilar deydi. Oxiriga kelib tagi ikkita chiziq chizib, mana shuni sizlar nima deysizlar? Ha, shunaqa bu xosalasi shunday. Mana shu Qur'ondagi falon oyat bilan shundan 14 asr oldin sobit bo'lgan, mana shunday bo'lgan deb qo'lini qoqib o'tirdi. Shu yerda shuncha odam boshqa g'ing deyishga holat bo'lmadi deb buni mana shu kimyo o'qituvchisi 98-yilda aytib berganlar. Yaqin 20 yil bo'pti esimda. O'shanda men qoyil qolganman. Bu inson nainki diniy olim, balki o'sha ximiyadan bitta formulani joyiga qo'yib, shu yerda o'tirgan mutaxassislarni innamay zo'rg'a nafasi oldirib qo'ygan holatlari bo'lgan shu insonni. Nima uchun men bunday maqtovlarni aytayapman? Sababi bu maqtov emas, bu bor haqiqat. Mana bu kitobning ichida ana shunday mavzular yoritilishi hozirgi kunimizga shunday zarur. Sababi bunda o'lgandan keyin qayta tirilish, uning kayfiyat, holat va hokazo shunday narsalar berilganki, bugun biz aynan
iymondamiz, islomdamiz, Qur'onga ishonchimiz bor, xatmi Qur'onlarga muhabbatimiz, masjidlarga, payg'ambarlar hammasiga. Ammo o'lgandan keyin qayta tirilishga ko'p odamning iymoni hali ham mukammal emas. Sababi shundan iboratki, agar o'lgandan so'ng qayta tirilish va hisob berish aniq vujudimizga singsa, xaloyiqning vujudiga singsa xalqning, ko'chadagi ko'p haromxo'rliklar, ko'p noma'qul ishlar, o'g'irliklar, xiyonatlar, fahsh kabi ishlar bo'lmas edi. To'xtagan bo'lar edi. Balki tuppa-tuzuk musulmonman degan insonlardan ham hakim o'lib ko'ribdi, kim borib kelibdi degan shunaqa bir shakkoklikka olib boruvchi so'zlar ham gohida eshitilib turishi, bu hali bizi qiladigan ishlarimiz juda ko'p degani. Mana shu yo'lda ustozning mana shu yozgan kitoblari barchamiz uchun dasturul amal bo'lib inshaalloh xizmat qiladi. Va bu kitobning so'ngida roza Ramazon oyiga va roza ibodatiga bog'liq mo'jizalar ham aniq dalillar bilan va musulmon bo'lmagan tabiblarning e'tiroflari bilan hammasi batafsil yoritib berilgan. Alloh taolo ushbu kitobni Qur'on va sunnatdagi ilmiy mo'jizalar kitobini hammamizga barakotli, manfaatli va muborak qilsin. Barchamizga juda ham zarur bu narsa. Men nashrga qaradim, 15 ming nusxada ekan, bu tez fursatda o'z o'quvchilarining qo'liga yetib borib, boshqa kitoblar singari qayta-qayta nashr bo'lishida shubhamiz yo'q. Va mana shu ustozdan qolgan ilmiy meroslarni nashr ettirayotgan, buni xalqqa yetkazib berayotgan, buning ustida kechalarini bedor o'tkazayotgan qadrdonlarimizni umrlari uzoq bo'lsin, sog'liklari mustahkam bo'lsin, qalblariga yashiringan barcha xayrli maqsadlarni Alloh taolo o'zi ato etsin. Bizga mana shu ilmiy ma'rifat bo'stonida mudom shunday ilmiy ziyofatlar, bunday taqdimotlarda ishtirok etish baxtini Alloh hamisha nasib etsin. Va assalomu alaykum va rahmatullohi taolo barakot. Bu kabi kitoblarni yozib, siz u bizga ilmni meros qoldirgan ustozimiz, shayx hazratlaridan Alloh rozi bo'lsin. Barcha solih amallarini sadaqa joriya sifatida husni qabul aytib, oxiratlarini obod qilsin. Azizlar, ushbu yangi ikki kitob bilan barchangizni muborakbod etamiz. Endi muhtaram mehmonlarimizdan bugungi taqdimotga oid fikr mulohazalar, tabriklar, dil izhorlari bo'lsa, ularni bajonidil tinglaymiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz ustozlar, muhtaram mehmonlar, Ramazon oyi barchalaringizga muborak bo'lsin. Ramazon, bu yilgi Ramazon alhamdulillah Hazrat Alloh rahmatiga olsin ustozimizni har Ramazonda xalqqa nimadir taqdim qilish, nimadir bir yangilikni tuhfa qilish ilinjida bo'lardilar. Hazratning ana o'sha niyatlari, ana o'sha harakatlarini ijobati o'laroq bu yil Ramazonda o'zlarining nomlarida masjid xalqimizga taqdim bo'ldi. Bu ham aynan Ramazonga to'g'ri kelishida o'sha ustozning odatdagi niyatlari inshaalloh bir asos bo'ldi deb umid qilamiz. Va yana qo'shimcha xursandchilik, mana hozir ikkita kitob birlari hazratimizning karimalari tomonidan tarjima qilingan Imom G'azzoliyning kitoblari ekan, ikkinchisi ilmiy mo'jizalar haqidagi kitob ekan. Qur'on va hadisdagi ilmiy mo'jizalar haqida xalqimizga ilk bor so'z ochib, bu mavzuni ko'targan kishi ko'p boshqa diniy mavzular qatorida ustozimiz shayx hazratlari bo'ladilar. Hazrat o'zlari mana shu ilmiy mo'jizalarga doir anjumanlarda qatnashganlar va o'sha qatnashgan anjumanlarda bo'lgan ba'zi bir ma'lumotlarni gohida suhbatlarda aytib berar edilar. Ulardan ba'zi birlarini hozir kitobda men ko'zim tushdi, ba'zi birlarini kitobda ham keltirgan ekanlar. Jumladan 2007 yil Kuvaytda bo'lgan Qur'on va sunnatdagi ilmiy mo'jizalar anjumanida aynan eng katta ko'tarilgan mavzulardan biri o'sha o'limdan keyingi hayot mavzusi bo'lgan edi. O'sha anjuman haqida Hazrat bir necha yig'inlarda gapirib berganlar. Bu kitobda ham albatta o'sha mavzuga to'xtalgan ekanlar. Endi hozir o'qishga ulgurmadik, lekin Hazratni aytib bergan o'sha ilmiy mo'jiza, ilmiy anjumanda asosiy bir nuqtani e'tiborga olganlarda, u
o'sha anjumanni men o'zim ham ko'rganman telekanal orqali. O'zimiz ham bu yerdan turib kuzatganmiz. O'sha ilmiy tadqiqotni, Ajabuz Zanab haqidagi ilmiy tadqiqotni qilib kelgan angliyachan olim o'zi hali musulmon emas. Lekin hali musulmon bo'lmay turib, payg'ambarimiz alayhissalomni har gar tilga olganda qiynalib bo'lsa ham sallallohu alayhi va sallam degan. Hazrat suhbatda mana shu narsani alohida aytib o'tardilar. Mana shu mavzuni gapirganlarida o'sha angliyachan olim hali musulmon emas. Lekin bu ilmiy mo'jiza haqida gapirganda, payg'ambarimiz haqida so'z ketganda, Rasulullohni har gal tilga olganda sallallohu alayhi va sallam qilib bo'lsa ham, qiynalib bo'lsa ham har gal salovat aytgan. Hazrat bu yerda hozir kitobda o'sha o'zlari ilmiy mo'jizalar haqidagi ma'lumotlarni keltirgan bo'lsalar, bizga biz o'zimizni bu biroz noshligimiz sabab bo'ldi. Hazrat ilmiy Qur'on hadisdagi ilmiy mo'jizalar haqidagi o'sha anjumanlarning to'plami bor ekan Hazratda. Kuvaytda nashr qilingan disklar to'plami. O'sha to'plamni bizga bir vaqtlar bergandilar. Va shuni Qur'on va hadisdagi ilmiy mo'jizalarni yetkazish harakatini qilishni topshirgandilar. Biz ozgina ish boshlagan edik. Keyin oltin silsila loyihasi muqaddam bo'ldi, u ish to'xtab qoldi. Duo qilsanglar, biz mana shu ustozimiz Ismoiljon domlamiz bilan birgalikda inshaalloh mana shu to'plamni ham hazratni bir topshiriqlari inshaalloh kelgusida nashrga tayyorlasak inshaalloh juda ulug' ish bo'ladi. Mana shu diskni berayotgan paytda hazrat bir gap aytganlar. Aytganlarki, endi bu hazrat olim odamlar, mu'min odamlarga ilmiy mo'jizalar haqida ko'p ham ma'lumot oligi qiziq qaysi ma'noda iymonni quvvatlash uchun ko'p ham qiziq emasda endi. Chunki ularniki iymon tamkin topib bo'lgan, o'rnashib bo'lgan. Shunda hazrat bir gap aytganlar. Mana shu Qur'on mo'jizalarini bir ikkitasini tarjima qiluvdik, odamlarga yaxshi ta'sir qildi desam, bo'lmasa menda bitta to'plam bor, o'shini davom ettirib qilinglar deganlar. Berganlarda aytganlarki, ayrim odamlarga shu narsa ta'sir qilar ekan deganlar. Ya'ni ayrim odamlarga shu kerak ekan. Ilmiy mo'jizalar kerak ekan. Iymonlari baquvvat bo'lishi uchun, islomda mustahkam bo'lishi uchun ilmiy mo'jizalar kerak ekan. Shunga ham e'tibor berilsa bo'lar ekan, deydilar. Mana o'zlari ham bu borada kitob yozib, mana qoldirgan ekanlar, bugun foydalanib turibmiz. Ikkinchi mana bu Imom G'azzoliyning kitoblari haqida ustozimiz Salohiddin domla juda go'zal gaplarni aytdilar. Men o'zi bir mana shu mavzuda aynan, ya'ni ilm ahli ilmlar, talab ilmlar bugungi kunda ba'zi bir toifalar tomonidan ta'naga uchrayotgani, tuhmatga qolayotgani vaqt kelsa, gohida haqli ravishda masalan tanqid qilinayotganini guvohi bo'lib turibmiz. Mana shu holatni mulohaza qilib o'ylasak, hammasi Allohdan-da bejiz emas. Demak, bizda nimadir kamchilik bor. O'zimizda nimadir kamchilik bor. Ixlosimizda bordir, niyatimizda bordir, maqsadlarimizda bordir, kamchilik bor. Kamchilikning negizi esa zohirda emas. Ko'rinishda chiroyli salla chopon, yurish-turish, odob-axloq chiroyli ketishi mumkin. Eng ko'zga ko'rinmaydigan ilg'ash qiyin bo'lgan jihat bu qalb. Wa'lamu annalloha yahulu baynal mar'i va qalbihi. Bilinglar, Alloh bandaning o'zi va qalbi o'rtasida turadi. Qarang, Qur'on ifodasini va'lamu annalloha yahulu baynal mar'i va qalbihi. Insonni o'zi bilan qalbining o'rtasida kim tushishi mumkin? Lekin Alloh tushadi. Alloh bandaning o'zi bilan qalbi o'rtasida turadi va ana o'sha qalbidagi innahu alimun bi zati sudur. Qur'onda ko'p keladigan oyat, Allohning sifati. Alloh qalbni tubi eng chuqurdagini ham biladi. Ana o'sha joyni isloh qilmasdan turib zohiriy amallarda demak natijaga erishib bo'lmas ekan. Oxiratdagi savob albatta endi u, lekin bu dunyodagi natijada ham ana o'sha ixlos kerak ekan. Bu esa oson kechmas ekan. Bu albatta vaqt talab qiladigan ish. Jumladan mana shu kitobdagi Imom G'azzoliyning nasihatlari bu borada bizga ko'mak beradi. Ulug' mashoyixlarimizda tasavvuf ahlida bir odat bo'lgan.
xirqa kiydirmaguncha da'vatga, irshodga ijoza berishmagan. Bu xirqa kiydirish, salla kiydirish bu ramziy bo'lgan. Asli u o'sha xirqaga bir kunda loyiq bo'lib qolishi ham mumkin. 10 kunda, 10 yilda loyiq bo'lishi ham mumkin. Uni qalbi ochiq mutasavvuf mashoyixlar, uni qalbini o'qiydigan odamlar uni payqaydi. Tarbiyasini ko'rib, axloqini ko'rib. Ba'zi bir tasavvuf mashoyixlari masalan yetuk bir tazkiyaga ega bo'lgan kishilarga 3 kunda ham xirqa kiydirib duo berib, fatvo berib siz da'vatni boshlang degan. Ba'zi bir shogirdlarni esa yillab tarbiya qilgan. Ana o'sha ma'noda nima demoqchimiz? Bu yerda aytilgan gap islomga da'vat qilish, dinga chaqirish, dindan ta'lim berish uchun eng katta sifat tazkiya bo'lish kerak ekan. Hazrat Navoiyning ta'birlarida umuman tasavvufimizda foniy degan tushuncha bor. Fano. Fano, foniy bo'lish. Ana o'sha fano, foniy bo'lish bu o'zlikni yo'qotish, ixlosni joyiga keltirish hisoblanadi. Ana o'shanday xislatga ega ustozlardan biz o'zimiz ko'rganimiz, ustozimiz shayx hazratlari bo'lganlar, bir necha muloqotlarda buni biz sezganmiz. Ya'ni hazrat o'z nafsini jilovlab, o'zlikni rasmona, demak, bu safo saqlashni ko'rsatib ham bergandilar shogirdlarga, xalqqa. Alloh subhanahu va taolo mana bu Imom G'azzoliyning kitoblarini ushbu boradagi hammamizga manfaatli bir qo'llama bo'lishini nasib aylasin. Alloh subhanahu va taolo ustozimizni sadaqa-i joriyalarni qiyomatgacha boqiy borishini nasib etsin va varislariga ushbu xizmatni sharaf bilan davom ettirishda shogirdlarga, hammalarga Alloh o'zi muyassar etsin. سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك رحمت خارك الله تعالى اوزي رازي بولسن علمي فعالياتيڭيزني اوزي بردام ايلسن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عزيز استاذلار قدرلي مهمانلار اپا سينگيلاريمز barchalarimizga oylarni sayyidi Ramazon muborak bo'lsin. Bu oyini fayzu futuhidan barchalarimizni Robbimiz bahramand aylasin. Qolaversa marhum ustozimiz Hazrat Rahimahullohni nomlariga tashkil etilgan go'zal bir ilmiy majmua hamda go'zal bir masjid. Bu masjidga xuddiki uzukka ko'z yarashgani kabi yarashib turgan vorislari ustozimiz Ismoiljon domla hafizahullohni imom xatib bo'lganlar barchalarimizga muborakli bo'lsin, fayzli bo'lsin. Iloho ko'p yana manfaat olib yurishimizni nasib aylasin. Azizlar, men bu yerda aziz ustozlarimizni oldida so'zni ko'paytirib, xatoimni ko'rsatmoqchi emasman. Ammo azaldan ustozlarimizdan eshitganimiz, qolaversa madrasalarda ta'lim olganimiz qaysidir kitobni qo'limizga ushlasak, mutolaaga qiynalib ustozidan so'raymiz. Ustoz, buni sharhi bormi? Sharhi bor. Har bir kitobni sharhini ushlaganimizda Ali al-Qori rahimahullohga taalluqli sharhlarni ko'ramiz. Hozir bir tarixga qaraydigan bo'lsak va bugunni solishtiradigan bo'lsak, Hanafi mazhabi bo'yicha sharh kitoblarini yozgan yirik alloma Ali al-Qori rahimahulloh bo'lsalar, bugungi kunda biz xotirjam ayta olamizki, ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh ham xuddiki zamonamizni Ali al-Qorisi bo'lib istiqomat qilib vafot etdilar. Sababi qiyin fan usulul fiqh yoki mustalahul hadis ulumul Qur'on ilmlari bizni tushunishga qiynaydigan bo'lsa, mana shu oson bo'lishi uchun ustoz tomonlardan bizga meros qoldirilgan bu sohada kitoblar ham bor. Albatta, bu siz bilan bizni baxtimiz. Endi bizga nima qoladi deydigan bo'lsak, bizga qoladigan ustozdan qolgan bu merosni sinchkovlik bilan go'zal o'rganib chiqishligimiz. Bu o'zbekcha kitobku demay, balki ba'zi arabiy matnlarda topolmagan fayzni tafsiri hiloldan topamiz. Yo'inki hadis va hayotdan topamiz. Mana shunga muhabbat bilan yondashadigan bo'lsak,
Muhtaram ustozlar aytishgani kabi xuddiki Hazrat qarshimizda turganlarni his qilamiz. Va mana bu kitob Hazrat rahimahulloh o'zlari vafot etgan bo'lsalar ham hali oramizda tirik ekanliklarini ko'rsatib beradiki, bir asarlari bugun siz bilan bizni qo'limizga yetkazilyapti. Bundan tashqari munosib vorislari Odina Muhammad Sodiq ayamizni ham tarjima kitoblari siz bilan bizni qo'limizga Ramazonda faiz baraka bo'lishligi uchun taqdim qilinyapti. Men imom sifatida oldimga kelgan nikohlanayotgan yoshlarga nikoh haqida tushuncha bergandan keyin Baxtiyor oila kitobini tavsiya qilaman. Endi yaqindan yana bir odat qildimki, mana shu Qizlarjon degan kitobni ham yoniga qo'shib olsangizda tarbiya qiladigan ahliyangiz va qiz farzandlaringizga go'zal bir kerakli manba bo'ladi deb. Shunda bir o'ylagan edim, Qizlarjon nashr qilindi. Endi yigitlarimizga bir qandaydir kitob sovg'a qilinsa yaxshi bo'lar edi degan xayolda yurar edik. Alhamdulillah, alaminla mana buyuk olim Imom G'azzoliy rahimahullohning kitoblari tarjima qilinib, Ey farzand degan kitob taqdim qilinyapti. Har bir yigitni qo'lida shu kitob tursa, men o'ylaymanki, u ham shar'iy, ham tasavvufiy ilmga amal qilishlikka oshiqadi. Alloh jalla va aolodan umidimiz mana shu ikkita kitobni har birimiz uchun manfaatli aylasin. Xonadonimizda hamroh qilsin. Zurriyotlarimiz ham bizdan keyin buni o'qib, xalqimizga yetkazishni nasib aylasin. So'zimiz oxirida ustozim munosib davomchilari, ustoz Ismoiljon domla hafizahulloh va ayalarimiz hammalariga Alloh taolodan kuch-quvvat, yana hazratga munosib davomchi bo'lishliklariga o'zi yordamchi bo'lishligini tilab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat domla, Alloh taolo din xizmatida olib borayotgan faoliyatingizni o'zi bardavom aylasin. Mehmonlarimizdan agar fikr mulohazalar bo'lmasa, an'anamizga muvofiq taqdimotimizni savobini ustozimiz ruhlariga bag'ishlab o'qilgan xatmi Qur'onlar bilan yakunlaymiz. Xatmni nihoyasiga yetkazib berishni Hasan qori akamizdan iltimos qilib qolamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ربنا غفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم پروردگار اوقنین ختم قرآنی شرافتدن یورتنی آمان قل حاصل بولگن ثواب‌لردن برچلرمزدن اوتگن اولوغلارمزدن علل خصوص مرحوم استازمزنین روحانیتلن بهرمند ایلد هممالرنی غریق رحمت شایسته جنت ایلگن Bu manzili xayrda qilinayotgan xayrli ishlarga o'zing barakotlar bergin. Ustozimizning fayzlari meroslardan bahra olib yurmoqligimizni hammamizga nasib etgin. Ismoiljon boshchiligida bu manzilda xizmat qilayotgan akalarimizni, ukalarimizni ishlariga, xayrli amallariga o'zing barakotlar bergin. Doim yaxshi ishlarga o'zing ularni muvaffaq aylagin. Parvardigor, muborak Ramazon oyini hammamizga barakotli qilgin. Qilayotgan ibodatlarimizni, toatlarimizni dargohingda husnul qabul aylagin. Gunohlarimizni mag'firat et. Huzuringa salomat iymon bilan, gunohlardan poklanib behijolat yetishmoqligimizni hammamizga nasib et. Yurtga doim tinchlik, omonlik ber. Ko'zga ko'ringan, ko'rinmagan samoviy, arazi ofatlardan o'zing asra. Robbana atina fid dunyo hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمته